Assalomu alaykum hammaga. Zaynab oshxonasi kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga ajoyib uy sharoitida tayyorlanadigan qatiq o'tish usulini ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun men 2 litr sutdan foydalandim. Lekin sutim damashni sut, sizlar xohlasangiz magazindagi Nestle sutlardan ham foydalansangiz bo'ladi. Sutimiz qaynab chiqishiga yaqin xuddi shunaqa usulda cho'mich bilan yaxshilab ag'darib chiqamiz. Va qaynashiga 5-10 daqiqa qo'yib beramiz. Sutimiz ozgina kamayishi kerak. Shunda qatig'imiz yana ham yog'li va qattiq bo'lib chiqadi. Mana men tegini o'chirdim, 10 daqiqa qaynatib oldim va sovishga yaqin, hali iliq bo'lmasidan oldim, uni chinni idishga oldim va idishimizga xuddi shunaqa qoshiq uchida qatiq, ozgina shakar. Mana shakar miqdorini ko'ryapsizlar va ozgina tuz solib yaxshilab aralashtiramiz. Shakar va tuz solinganda ham qatiq juda ham mazali bo'ladi. Bu qatiqni o'tgan yildan keyin ko'chadan umuman qatiq sotib olmaysizlar. Mana tayyor masani yaxshilab aralashtiramiz va sutga solamiz. Buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Sutimizni harorati qo'limiz bilan ko'rganimizda qo'limiz kuymaydigan darajada bo'lishi kerak, ya'ni iliqdan issiqroq daraja. Menda mana 45.5 darajada chiqdi. Endi buni ustini yopib, qalinroq sochiq yoki dasturxon bilan iliqroq joyga 3-4 soat davomida o'tishga qo'yamiz. Agar 4 soatdan oshib ketsa, qatig'ilar nordon bo'lib qoladi. Mana o'raymiz va o'tishga qo'ygan vaqtimiz uni joydan qimillatmaymiz. Ko'ryapsizlar qanaqa qattiqligini. Mana pichoq qo'yganimda pichoq qimillamasdan turibdi. Ustida qaymoqlari ham bor. Sizlar ham albatta ushbu usulda tayyorlab ko'ringlar. Juda ham mazali chiqadi. Bu usulda tayyorlaganingizdan keyin aniq etaman, ko'chadan qatiq sotib olmaysizlar. Albatta tavsiya qilaman. Videomizni ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi videolargacha sog' salomat bo'linglar.